So'z bu tilni ko'p holatda sizlar kamqon odamlarga va homilador ayollarga yeyishni tavsiya qilasizlar. Shu uchun yanada foydali bo'lishligi uchun buni slivichniy yazik deb ataymiz. Biz restoranimizda ko'p iste'mol qilishadi, so'rashadi. Bu ovqatimizni tilni avval qovurib, keyin qaymoq bilan birga dimlaymiz. Yanada foydali bo'lishi uchun, o'sha qoni kam bo'lgan odamlar uchun foydali bo'lishligi uchun shu holatda qilib tayyorlaymiz. Rostdan ham Davlatyor aka, mana shu til qonni ko'paytiradimi, gemoglobinni miqdorini ko'taradimi? Albatta, bu tabiiy o'zimizning go'sht mahsuloti. Eski zamon Abu Ali ibn Sino domlamiz ham tilni albatta kamqonlik kasalligida tavsiya qilgan. Shuning uchun hozirgi kunda agar tilni yesang ertasiga senda gemoglobin 10 ga oshib ketadi degan emas. Lekin buni doimiy ravishda, regular ravishda iste'mol qilib turish ayol organizmi uchun, inson organizmi uchun juda foydali. Bu yerda nafaqat gemoglobinni ko'tartiradigan, organizmga zarur bo'lgan boshqa mahsulotlar ham juda ko'p bu yerda. Buning ustiga bu yerda yana qaymoq ishlatilgan. Bu undan tashqari bularni aytgan gapi bo'ldi. Oshpazlarda ham parhez bo'yicha bilim bo'ladi. Ular ilmiy tarafdan o'rgangan bo'ladi. Shuning uchun aytayotgan gaplar juda to'g'ri. Qolaversa bular mana oshpazlar akademiyasida tahsil oladilar. Bular doimiy ravishda o'zlarining ustida ishlaydi. Albatta. Va o'z navbatida oshxonaning shifokori bular. Albatta. Yana bitta qo'shimcha narsani so'ramoqchi edim. Men bir narsani eshitgan edim xalq orasida, tilni qaysi joyida o'sha gemoglobinni ko'paytiradigan miqdor ko'pligi faqatgina o'sha tilni hammasini bitta insonni o'zi yeganda qaysidir joyida kiradi organizmga, lekin uni hamma joyida ham o'sha qon ko'paytiradigan qandaydir nima deydi? Modda, o'sha joyi yo'q degan edi. Kimdir? Endi qarang, bu nazariya haligi har xil odam har xil joyda yozishi mumkin, lekin Allohga shukr qilish kerak, shunaqa o'zimizda musulmon davlatida shunaqa chiroyli, dietik, halol mahsulotlar bor. Buni hammasini bir odam yeyish shart emas, albatta siz uni yeya olmaysiz. Shuning uchun Xudoga shukr qilib bir ikkita bo'lagini yeb qo'ysangiz ham albatta qoningiz ko'payadi, yaxshi bo'ladi. Bizlar real tavsiyalarni berishimiz kerak. Utopiya degan narsani emas. Hozir yaxshi gap aytdingiz. Har bir kasalxonada diyet vrach degan albatta shunaqa bir vrach bor. Bu inson o'sha kasalxonalarda, klinikalarda pishiriladigan taomlarning kaloriyasini, qaysi mahsulotlar ishlatiladi, nonushtaga nima beriladi, tushlikka nima beriladi, ujinga nima beriladi, bular hammasini biladi. O'sha uchun qaysi kasallik bilan qaysi stol berilishi kerak. O'zi tibbiyotda 15 ta stol bor. Kasallikka qarab, birinchidan 15 tagacha. Bular hammasini biladi. Misol uchun qand diabetga 9-stol, oshqozon ichak kasalliklariga 5, o'tqopi kasalliklariga 5-6. Shuning uchun biz hammasini bular bilan birgalikda, hamkorlikda, diyet vrachlar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Agar siz dori darmon bilan yoki operatsiya bilan davolasangiz u parhezga e'tibor bermasangiz, bu aniq foydasi bo'lmaydi. Har bir kasallikni davolashda parhezning ahamiyati juda katta. Davlat aka, bilasizmi? Bu yerda tilni aynan mana shunday pishirilgan holatini jajji bolajonlarimiz yeyisha olmaydi. Meni o'zimda 1,5 yoshli farzandim bor va unga odatda bir oyda bir tilni olib kelib qozqonda parda pishirib qo'yaman va harakat qilaman oz miqdorda bo'lsa ham yeyishni, yedirishga. Asta-sekinlik bilan o'rganyapti. Nima deb o'ylaysiz? Kuchlilik qilmaydimi? Yosh bolalar uchun ham mana shu yo'nalishda pishirib berish mumkinmi? Yana bitta qo'shimcha, bug'da pishgan til o'sha o'zini foydali xususiyatlarini yo'qotib qo'ymaydimi? Yo'q, ma'lum bir darajada bilasizmi, o'sha mahsulotda kerakli mahsulotlar, kerakli vitaminlar, undan tashqari minerallar saqlanib qoladi. Shuning uchun sizning birinchi savolingiz, bolangizga kamdan kam me'yorda berilishi hech qanaqa zarar qilmaydi. Albatta bu narsada kerak bo'lsa o'zingizni pediatringiz bilan maslahat qilasiz. Lekin Alloh taolo berilgan narsa, mahsulotlarni bolaga yedirish kerak, o'sish kerak, faqat sun'iy narsalar bilan ovqatlanib qolishi kerak emas. Siz aytayotgan narsa bo'yicha albatta saqlanib qoladi, foydasi qoladi. Shuning uchun